Assalomu alaykum, hurmatli san'at ixlosmandlari. Bugun biz sizlar bilan mashhur shvetsariyalik rassom Jan-Etyen Liotar ijodidan o'rin egallagan shokolad tayyorlovchi qiz asari haqida gaplashamiz. Albatta, bir qarashda juda ham oddiy bo'lib tuyulgan bu asarning zamirida juda ham katta bir tarix, go'zal tarix yashirin. Aynan shu voqelikni bugun biz sizlar bilan ko'rsatuvimiz orqali ochib berishga harakat qilamiz. Shvetsariyalik rassom Jan-Etyen Liotar 18-chi asrning eng g'ayrioddiy rassomlaridan biri hisoblanadi. Bugungacha uning sayohatlari va sarguzashtlari haqida yetib kelgan afsonalar rassomning suratlaridan kam shuhrat topmagan. Liotarning eng mashhur asari shubhasiz Shokoladchi qizdir. Ushbu asarning prototipi haqida turli afsonalar mavjud. Rassom zamondoshlarining guvohlik berishicha, suratda bir vaqtlar kafega qaynoq shokolad ichish uchun kirgan knyazni o'ziga maftun qilgan ofitsiant qiz tasvirlangan. Bu qizning kimligi va uning fazilatlari haqida turlicha talqinlar mavjud. Liotarning uslubi suratlardagi predmetlarning nozik, maftunkor va real ko'rinishini aks ettiradi. O'zining rassomlik san'ati to'g'risida risolasida rassomlik tabiatning ko'zgusi bo'lishi kerakligini ta'kidlagan. Muallifning bunday qarashlari uning portretlari va natyurmortlarida yaqqol namoyon bo'ladi. Швейцарский художник, очень известный, ну, 18 века. Жан-Этьен Лиотар 18-asrdagi Shvetsariyaning mashhur rassomlari sirasiga kiradi. U bir-biridan ajoyib ko'plab asarlar muallifi. Lekin Shokoladchi qiz asari uni rassom bo'lib tanilishiga sabab bo'lgan suratlardandir. Bu asar o'z ortidan ko'plab afsona va rivoyatlar yaralishiga sabab bo'lgan bo'lib, rassomning o'zi ham shu qadar afsonaviy shaxslardan bo'lgan. 1980-yil yillarida AQShda juda ham ko'p ommaga yangi bir mahsulot taqdim etildi. Bu mahsulot kakao edi va bu kakao qutilarining ustida bir go'zal qizning, shokolad tayyorlovchi go'zal bir qizning tasviri bor edi. Aynan bu tasvir mashhur rassom Liotarning shokolad tayyorlovchi qiz asari bo'ldi.
sifatida oddiy va jo'n edi. Va hatto Anna ham Anna emas. Zodagon oiladan ham chiqmagan, balki oddiy oiladan chiqqan Nandal Baldauf edi. Uning ota-bobolari xizmatkor edilar. Onasi qizga boshqa yo'l bilan na pul va na baxtga erishish mumkin emasligini ta'kidlab, uni shunday taqdirga tayyorlagan edi. Она стала его любовницей. Ну и bu xizmatkor qiz avval knyazning mashuqasiga aylanadi. Keyinchalik esa atrofdagi barcha raqobatchilarni yo'qotish yo'li bilan uning turmush o'rtog'i bo'lishga erishadi. Knyaz bu qizni shu qadar sevib qoladiki, bu holatlarga e'tibor qaratmaydi va sevgilisiga atab, rassom Leotarga uning portretini o'sha uni birinchi bor uchratgandagi timsolida buyurtma qiladi. Uni knyaz aynan shu holatda sodda va kamtarin ko'rinishida yoqtirib qolgan edi. Aynan shu taxmin haqiqatga ko'proq yaqin deb o'ylayman. Va uning Mariya Terezining xizmatkori bo'lgani ham ishonarli albatta. Больше, как бы, можно сказать, правдивая версия, и то, что она тоже была служанкой Марии. Da o'sha davrda zodagon bo'lgan va qandaydir bir hayotiy vaziyatlar tufayli bankrotga uchragan bir insonni qizi bo'lgan deyishadi. Shu hayotni og'ir qiyinchiliklariga qaramasdan shu qiz kafeda ishlaydi, ofitsiantlik qiladi, lekin uni yuz ko'rinishida, o'zini tutishida o'ziga xos bir aristokratlikni his qilamiz. Ya'ni zodagonlarga xos bir aristokratlikni sezishimiz mumkin. Bu nimalarda ko'rinadi? Avvalambor bu o'z qaddi-qomatini tik qilib tutishida ko'rinadi. O'sha davrda aristokratlarga o'zini qomatini tik tutib yurishni o'rgatishgan va aynan shu tarafdan oddiy insonlar ulardan farq qilgan. Bundan tashqari uning qo'llariga juda ham nozik, o'ziga qaragan qo'llariga e'tibor qaratishimiz mumkin. Albatta, u agar oddiy oilaning farzandi bo'lganida u ofitsiantlikdan tashqari uyga kelib turli og'ir yumushlarni ham bajarish kerak edi va bundan albatta qo'llari qavarishi tayin. Undan tashqari uning yuzlarining mayinligi, bir sog'lom nur sochib turishi, bularning barchasi bu yerda tasvirlangan qiz oliy tabaqaga mansubligini ko'rsatadi. Shu sababdan
асар бүгүнкү күндө ошо ирек Европа саначуналар тарабынан айнан реклама үчүн жаратылган асар хам деп тактилеп өтүшөт. Бу жерде бир канча вазиятларды айтып өтүш мүмкүн. Биринчи орунда бу жерде аял идиш ошо давырдагы энди кирип келеткен фарфор мануфактурасы чынынын эң биринчи иштетилиши ошо давырды чынысынын реклама сыфатында хам, яны Кытай чынысынын токтотулуп, айнан Европанын чынысы кирип келиши дейлиши мүмкүн. Шоколадты ошо Европада энди оммага ошо этибор, унга бир кызыкыш артыпкан жараянны таргыйбат, ташвикот кылыш үчүн хам жаратылган асар деп айтылады. Портреттеги моделнин шахсы халы аныкланмаган. Аммо Лиатарнын шоколадчы кыз асары Дрезден галереясына келгендердин барчасын хайратка салады. Ва рассомнун эң жакшы асарларынан бири эсептелет. Шунусу эътиборга лайыкки, шоколадчы кыз маркетинг тарыхындагы илк брендлардан бириге айланды. Хозирда кафе доконлары тармагы ундан логотип сыфатыда пайдаланмакта. Кийимлери хам көрүп турмуз, крахмалланган, жүдө хам азада, еңги кийимле кийилгенлиги, баш кийимлери, уман пастелде айнан шу нозик рангларды чыгарып бериш, пастелде иштеши өзүнүн ютугу эсептелет деп, айнан шу нозик рангларды, табий рангларды чыгарыш жүдө хам жакшы. Шунун үчүн болсо керекки,
qurollarni tasvirlaydigan rassom degan e'tirofga erishish uchun ana shu pastelda ko'p ishlaganligi uchun ham balkim shunday mashhurlikka erisha olgan. Umuman bu rassom mayda detallargacha chizgan. Hattoki o'sha o'zini imperatrisa yoki boshqa asarlarni ko'rsatadigan bo'lsa, sepkillarigacha tasvirlay olganligini ko'rishimiz mumkin. Endi haqiqatan o'zini original rasm pastel texnikasi endi tasviriy san'atga kirib kelgan bir vaqtlar bo'lgan va bu o'ziga xos texnika borlar yordamida maxsus qog'ozlarga ishlangan va bu texnikada ishlash rassomdan juda ham katta mahorat talab etgan. Bugungi kunga kelib aynan shu texnikada ishlaydigan rassomlarning soni bir qadar kamayib ketganini ham aytib o'tishimiz joiz bo'ladi. Pastel texnikasining murakkabligi shu yerdaki, uni rasm chizayotgan paytda u mayda kukunga ega. Uni endi texnikasida, masalan, paxta bilan ishqalash degan narsalari bor. Uni qog'ozda grunt qilish degan tomonlari bor. Keyin bir necha qatlam qilib ishlaganidan keyin unga agar shabada bo'lsa yoki puflasa, kraska ko'chib ketish ham imkoniyati bor. Chunki u nihoyatda mayda kukunli bir quyuq changga o'xshagan joylari ham bor. Shuni ishlash jarayonida avvalam qog'ozda grunt qilishga asoslanadi, keyin qog'oz tanlashda ham katta e'tibor berish kerak. Keyin har bitta ma'lum bir qatlamdan keyin uni qotirish masalasi bor. Qotirganidan keyin yana ustiga ishlash mumkin. Shuning uchun bu yerda ko'p to'g'rilashlar ham ancha qiyin narsa. Chunki qalin bo'lib ko'p agar to'g'rilaydigan bo'lsa, u akril kraskasiga o'xshab ketish xavfi bor. Ammo lekin bu portretda har bitta qismi nihoyatda chiroyli mayin qilib ishlangan. Oq devor fonida oq fartuk taqqan qomatni tasvirlash bu murakkab tasvir masalasidir. Ammo Lyotar kulrang va oq fartukni xira kulrang soyalar va suvning aksi bilan uyg'unlashtirganida haqiqiy ranglar poetikasi hosil bo'ladi. Rassom asosan faqatgina shu ayolni o'ziga e'tibor bergan. Bu yerda ko'rib turamiz ayolga, uni qo'lidagi o'sha issiq shokoladga. Birinchi o'sha butun hamma e'tibori o'sha atrofida joy qoldirilishining sababi ham aynan butun diqqat e'tibori shu asosiy obrazga qaratish uchun uni harakati va uni qo'lidagi narsaga e'tibor qaratishga erisha olgan. Aynan shu atrofidagi fonni shunday monotonni yaratilishi natijasida o'sha qizi agar o'sha davrga xos devorlarni bezaklarini qo'yadigan bo'lganda bolalarini o'sha nima deydi, mozaika yoki boshqa polga urg'u berilganda esa aynan o'sha qo'ldagi idishga, undagi o'sha shokoladga e'tibor uzi bo'linib ketgan bo'lardi. Asosiy tahlil biz uni orqadagi manzarasiga, uni komponovkasiga, kompozitsiyaga ko'proq e'tibor ketib qolgan bo'lardi. Menimcha rassom asosiy maqsadi ham aynan o'sha qizning qo'lidagi issiq shokoladga e'tibor qaratish xohlaganligi uchun atrofdagi detallardan voz kechgan degan xulosa kelishi mumkin.
Albatta, bu asar bugungi kunda pastel texnikasida yaratilgan shoh asarlar sirasiga kiradi va o'ylaymanki, bugungi rassomlar ijodini rivojlantirish va pastel texnikasida asarlar yaratish qanday bo'lishini o'zi o'rgatuvchi bir asar sifatida ham ko'rish mumkin bu asarni. Ikkinchi jahon urushi paytida nemislar asarning asl nusxasini Kyonishtayn qal'asiga ko'chirishadi. Mort ish sovuq va namlikka bardosh bera oldi. Natsistlar sovet qo'shinlari hujumi ostida chekinishganidan keyin mazkur pastel asari Dresdenga qaytib olib kelinadi. Leotarning shokoladchi qiz asari san'at tarixiga juda katta ta'sir ko'rsatdi. U hozirgacha pastel texnikasida chizilgan eng yaxshi asar deb hisoblanadi. Hamda bugungi kunda ham mazmunli va qadrli bo'lib qolmoqda. Hurmatli san'at ixlosmandlari, bugun biz sizlar bilan Jan Etyen Leotarning eng mashhur asarlaridan biri sanalgan shokolad tayyorlovchi qiz asari haqida gaplashdik. Albatta, bu asar atrofida yaratilgan turli talqinlar, turli voqeliklarni ochib berishga harakat qildik. Lekin nima bo'lganda ham bu talqinlar rostmi yoki yolg'onmi? Bu asarga bo'lgan tomoshabinlarni, san'at ixlosmandlarini qiziqishi hali hamon so'nganicha yo'q. Hurmatli san'at ixlosmandlari, biz esa sizlar bilan keyingi ko'rsatuvlarda aynan shunday o'ziga xos go'zal asarlar bilan ko'rishguncha xayrlashib qolamiz. Xayr, omon bo'ling.